Kunlarda mashinam yonib ketmasin desangiz, salonda shu 5 ta narsani qoldirmang. Birinchisi, yondirgich, зажигалка, oftob ziyosida portlash ehtimoli kuchli. Ikkinchisi, har xil sprey va ballonchikli atirlar. Uchinchisi, optika, ya'ni ko'zoynaklar, uning torpedkada qolishi lupaning qizdirishdan ham kuchliroq bo'ladi. To'rtinchisi, power bank. Uni nafaqat oftob tig'idagi avtomobilda, balki quyosh tushayotgan uyning derazasi oldida qoldirmaslikni maslahat beraman. Aks holda пожар. Va nihoyat beshinchi, bu suvli баклажка. Bu haydovchilarning asosiy xatolaridan biri hisoblanadi. Issiq kunlarda uning oyoq ostida qolishi tormoz tepkisining tagida qolib ketishiga, natijada avariya yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Jonimizni koyitib shuncha maslahatlar beryapmiz. Yurakchani qizartirib qo'ying, hoji aka. Bizga albatta obuna bo'lishni unutmang. Bu videoni esa maksimal darajada.